Ay, oyijon, sizga gapirish osonda. Aslida siz qaynimni uylantirish uchun bizni uydan chiqarolmaganingizda, biz kreditga uy olmaganimizda, o'sha kreditni to'laymiz deb qiynalmaganimizda men ham xorijga ketishga majbur bo'lmasdim. 7-8 oy ishlagan bo'lsam ham pulimni tiyinma-tiyin o'g'lingizga jo'natdim. Ozmuncha qarzmasidi, ancha-muncha katta-katta qarzlarini yoptirar, bilasizmi? Mana endi yetmaganiga kreditga mashina ham olyaptilar. Ha, uni ishlab yopmasa kim yopadi, oyijon? Men bekor yurganim yo'q xorijda. Qizim, judayam o'zgarib ketibsiz. Namancha qo'rs gapiryapsiz. Odamni yuziga qarab, he-yu, be-yu, nima tilingizga kelsa gapiraverasizmi? Oyijon, men o'zgardim. Oldingi yuvosh, indamas Gulmira, endi yo'q. Ko'rinib turibdi. Siz menga pul topdim deb og'zingizni to'ldirib gapiravermang. O'g'lim ham qarab turgani yo'q. Yaxshi ishda ishlayapti. Ana endi topayotgan puli qarzlarini to'lashga yetyapti. Oyijon, qo'ying, kulgimni qistatmang. Shu o'g'lingizni tayin ishi bo'lmagani uchun ertalabdan kechgacha kreditni qanday qilib to'layman deb siqilaverganlari uchun men ketdim-ku. O'zimdan o'zim ketganim yo'q. E'tiboringiz uchun. Ketishingiz bilan o'g'lim yaxshi ishga joylashdi. O'g'limni yerga uravermang. Qayt uyga deb o'g'lim sizga necha marotaba qo'ng'iroq qildi. Lekin siz quloq solmadingiz o'g'limga. Mana hozir ham ketishga shay bo'lib turibsiz. Qo'lingizga chimadaningizni olsangiz-u, chiqib ketsangiz uydan.